Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari, Lutfulla Vali kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar uchun bugungi yana bola sigirimiz bilan tanishtirib o'tishni boshlaymiz. Xo'p. O'rtoqlar, подписка va like bosish esdan chiqmasin. Sigirimiz ena bola bugungisi bolasi novvoz 4-tug'ishga suti bor. Mana o'rtoqlar. 4-tug'ishga tishi 8 ta qilich. Xo'p, barcha ma'lumotlar aniq va konkret yeb ichishlari garantiya. Molni mana o'rtoqlar mahsuloti ham joy-joyida, sog'inlari puli 16 million so'm, ozgina kami bor. Xo'p, o'rtoqlar, aslida bu mol 17 million deyishimiz kerak. Chunki 16 shunaqa keyingi qilib savdo qilishadi akalarimiz. Xo'p, Lutfulla moli kanalidan desalaring sizlarga xo'p 16 million so'm ozmoz tushib beradilar akamiz. Molimizni xo'p 6-7 litr suti bor, 4-tug'ish, tishi 8 ta butun, bolasi novvoz. Xo'p, bo'yi bilan tanishtirib o'tsam o'rtoqlar. Bo'yiga kelsak, sigirimizni bo'yi 1.25. Xo'p, uzunligi o'rtoqlar 1.85. Xo'p, uzunligi 1.80, aylanasi 1.85. O'rtoqlar, qaytarib o'tamiz. Molimiz aniq va konkretni o'lchovlari bor. Mana yana qaytadan ko'rsataman. Xo'p, bo'yi 1.25, uzunligi 1.80, aylanasi 1.85, tishi 8 ta qilich, bolasi novvoz. Xo'p, yana bir gap aytib o'taman o'rtoqlar. Mana bolasini bo'yi 1.70. Ana o'rtoqlar. 1.70 deb, 70 santimetr bo'yini o'zi, bolasini o'zi 70 santimetr o'lchab ham ko'rsataveramiz. Xo'p, uzunligiga kelsak, bolasini uzunligi 1.80, bo'yi 70 santimetr. O'rtoqlar, molimizni mana sog'inlar hamma yo'g'i joy-joyida. O'rtoqlar, orqa boshlari ham juda ham chiroyli, aybi oriq. To'g'ri, ovqatni g'arbi, orqa boshlar joyida, taglari joyida, sog'inlari yaxshi. Mana o'rtoqlar, sutlari, qaymoqlar juda ham yaxshi. Xo'p, o'rtoqlar, eslatib o'tamiz, manzilimiz Namangan viloyati Chust tumanida. Xo'p, podpiska va like bosish esdan chiqmasin. Telefon raqamlarimiz 97 kodi bilan 033 03 16 raqamlariga telefon qilishlaring mumkin. Eslatib o'tamiz. Telefon raqamlarimiz 033 03 16. 97 kodi bilan 033 03 16. Telegram, WhatsApp hammasi bor o'rtoqlar. Puliga kelsak 16 million oz-moz kami bor. Bo'yi 1.25, uzunligi 1.80 sigirimizni, aylanasi 1.85, tishi 8 ta qilich, bolasiniki esa bo'yi 70 santimetr, uzunligi 80 santimetr. Bemalol kelib tekshirib olishlaring mumkin. Sizlar uchun Lutfulla moli kanali. Podpiska va like bosish esdan chiqmasin. Podpiska kanalimiz yaxshigina rivoji uchun o'z hissangizni qo'shishingizni so'raymiz o'rtoqlar. Yana eslatib o'tamiz, podpiska va like bosishganlardan Alloh rozi bo'lsin. Podelitsa qilib mol bozorchi akalarimizga tashlab qo'yinglar. Yanada yangi yaxshi sigirlar qo'yishni davom etamiz keyin.